Gold Yevro fasad obunachilari, mana inshaalloh biz yangilik qilgan полторашка mahsulotlarimiz chiqdi. Biz katta объем ga qilib ko'rsatgan joyimiz. Bu mahsulotimizni afzalligi nimada deganlarga, hozirgi kunda katta qurilishlarga bizni mahsulotimizdan ishlatsa bemalol bo'ladi. Hozirgi kunda qurilish firmalar полторашка mahsulotimizni oladigan bo'lsa, облицовочный g'ishidan ko'ra ancha arzonroq tushadi. И buni orqasiga, biz mahsulot orqasiga утепление qo'yib yuborsa bo'ladi. Ham arzon, ham sifatli, ham утепленный bo'lib chiqadi hozirgi chiqayotgan domlar. Korxonamiz direktori tomonidan sizlarga va'da bergan, 2-3 oy oldin va'da bergan mahsulotimiz, ya'ni tarkibida sement bo'lmagan mahsulotimiz ishlab chiqarildi. Ko'rishinglar mumkin. Inshaalloh biz yaqinda, ozgina qoldi, bir katta mahsulot ustida ish olib boryapmiz. Mahsulotimiz 3D fasonda chiqadi. Juda ham tez kunlarda. Shuni ham kutib qolinglar. Inshaalloh mahsulotlarimizdan kimgaki kerak bo'ladigan bo'lsa, pastda nomer qoldirilgan. Barchasiga telefon qilsanglar, inshaalloh o'zimiz aloqaga chiqib, zakazlarni qabul qilib qolamiz.